Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mayhausni kuzatib borayotganlar. Bugungi sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani Amir Temir yangi mahallada joylashgan 7 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy bo'ladi. Binoning umumiy kvadraturasi 660 kvadrat. 6 ta xonasi bor, 2 ta podval. Bittasi mana ko'rib turgan joyingizda, hozir video davomida bu joyiga tushamiz. Podval qismlarini ko'rsataman. Demak, darvozaxona 3 ta mashina sig'adiganli joyi bor. Ko'cha tarafdan kirganda o'ng tarafda zelenoy zonaga ajratilgan joy, bu joyda mana ko'rib turgan joyingizda paradniy vход, imoratga 2 ta eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi mana ko'rsatgan joyimiz paradniy vход. O'rtada zelenoy zona, avtomatik paliflari qoldirilgan. Imorat hovlini o'rtasiga qurilgan. İmoratda orqa tarafida yozgi kuxna bilan basen joylashtirilgan. Yozgi kuxnaning ko'rinishi. Kattaroq hovli, kattaroq uy-joy qilaman deydiganlarga to'g'ri keladi. Narxi ham yaxshi narxda, opisaniga yozib qo'yamiz. Mana bu joyda yana bitta zelenoy zonaga ajratilgan joyi bor va basenning ko'rinishi. Ko'rib turganingizdek, basen ham kichkina emas. Chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Ol tarafdan imorat ko'rinishi. İmoratga 2 ta eshik orqali kirsa bo'ladi, bittasi paradniy vhodda. Hozir videoni boshida ko'rsatdik va bittasi mana shu joydan. Naves qilingan, stol qo'yib o'tirsa ham bo'ladi bu joyda. Va oshxonaga kirsa bo'ladigan eshik qoldirilgan. Bu joydan eshik qoldirilganining sababi oshxonadan yozgi kuxnaga do'stlik bo'lishi uchun, ya'ni qulaylik bo'lishi uchun shu eshik qoldirilgan. Paradniy vhoddan imoratning ichiga kiryapmiz. Birinchi qavatda zal, oshxona va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. Mana prixoshkaning ko'rinishi, kirishimiz bilan o'ng tarafda zal va bu joyda oshxona. Oshxona studiyaviy variant qilingan, agar kimgadir bu joyga yoforish kerak bo'ladigan bo'lsa, qiyinchilik tug'dirmaydi. Mana regil kolonnalar o'tgan joydan bemalol kupeni eshiklari o'rnatsa bo'ladi. Qurgan odamlarga studiyaviy varianti ko'proq yoqqanligi sababidan bu joyga shunaqa ochiq qoldirishgan. Bu joyda eshigi bor. Hozir hol tarafdan ko'rsatdim. Ya'ni oshxonadan yozgi kuxnaga chiqsa bo'ladigan do'stupi qoldirilgan. İmoratga kirganda o'ng tarafda zal joylashgan. Zalning razmeri uzunligi 8 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 48 kvadrat. Bu joyda 6 ta zina orqali ko'tarilib mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaga kiriladi. Bu spalniy komnatani razmeri 5 ga to'r. Bu joyda alohida joy garderob uchun mo'ljallangan va shu joydan o'tib yuvinish xonasiga o'tiladi. Ya'ni bu yuvinish xonasi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona uchun alohida qoldirilgan. Birinchi qavat uchun hojatxona. Endi uyi ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz.
Uyu ikinci kavatıda 4 tane joylaşken şundan bittesi zal ve 3 tane yotakhana. Yani çıkanımızda da ikinci kavatki kotalganımızda da 10 tarafta yuvunuş khanası ve bu joyda 3 tane yotakhana. İkinci kavatki kotalganı çap tarafta 8'ge 6 razmerli ikinci kavat için mülcellengen zal. Endi yotoqxonalarga bir-bir kiramiz. Kattaroq yotoqxona ikinci qavatdagi razmeri uzunasiga 6 metr ve eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bollar uchun ajratilgan yotoqxona. Oynada yon atrofdagi uyni ko'rinmoqda. Yangi mahalla, chiroyli uylar ve yangi ko'tarilayotgan uylar juda ham ko'p. Bu spalniy komnatadan razmeri 5x4, 20 kvadratli yotoqxona. Koridor bo'ylab o'tganda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona, bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Garderob uchun ajratilgan joy ve yuvinish xonasi. İkinci qavat uchun umumiy sanuzel. Demek birinci kavatda ikkita xona, zal bilan yotoqxona mehmonlar uchun ajratilgan ve ikkinchi kavatda 4 xona bo'ldi. Shundan bittasi zal ve 3 tasi yotoqxona. Umumiy 2 zal, 4 ta spalniy komnata bo'ldi. Endi uyi polvon qismiga tushamiz. Bu uyda 2 podval var. Hozir bittasi katelni joylashgan podval ve bittasi kladovka sifatida foydalanadigan podvali var. Podvalga tushganimizda o'ng tarafda basenning filtri ve bu joyda kotel o'rnatilgan. Podvalning yarmi qismi dam olish uchun mo'ljallangan, biletni stollarni qo'yib, dam olish uchun mo'ljallangan joy. Bu yerda xolodniy komnata bor. Stellajlari yasatilib, konservatsiyada saqlaydigan xona. Demek bu joy Mirzo Ulug'bek tumaniga qarashli bo'lgan joy. Oldin hamma biladi bu joylar Qibray tumaniga qarashli bo'lgan. Hozirgi paytda Mirzo Ulug'bek tumaniga o'tgan joylar. Hovliga chiqamiz. Endi hovlini bir chekkasini ham podvolga tushsa bo'ladigan joy qoldirilgan mana shu joylardan tushamiz. Sokol qismlariga ham marmorli ishlatilgan ko'rishingiz mumkin. Demak, ikkinchi podvol bu joyda hojatxona, uy podvol qismi uchun. Ve bitti yaxlit xona. Bu xonani
bu egalari kladovka sifatida foydalanish uchun qoldirishgan. Yana olgan odam o'ziga moslashtirib olish qiyin emas. Demak, bu joy Mirzo Ulug'bek tumani Amir Temir yangi mahallada joylashgan 7 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Bino 3 o'rinli 660 kvadrat 6 ta xonasi bor. 4 ta yotoqxona, 2 ta zal. Darvozaxonada 2-3 ta mashina sig'arganlik joy, yozgi kuxna, basen. Bu uyning narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Shunda bo'lsa ham aytib o'tib ketaman. Boshlang'ich narxi 350 ming dollar. Yana azgina savdolashadigan joyi bor. Qiziqarganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.